Mana yana Damas 2'lardan so'ragilik 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas yon qismlaridan ko'rinishini ko'rib o'tdik. Sharg'unniki. Parter variant yo'llari bormi bunda? O'zi narxini qancha aytasiz? Mana Damas so'ragan ekanlarimizga yangiroqdan 2014-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Xo'p, yon qismlaridan ko'rinishlarini bir safar ko'rib o'tdik mana. Bir qarashda 2014 deb o'ylamaydi hech kim. Mana mashinaning ko'rinishi. Xo'p, ichi buni qayerdan ochiladi? Aman bu tepaligi qancha qo'yilgan buni? Tepaligi 1.20. 1.23 qo'yilgan. Kraska qanday bunda? Kraskasi qanday bunda? Oq. Yo'q, 343 000 km'ni tashkil etyapti. Ну, boshqa o'zgartirishdan birga telefon qo'yadigan qo'yilgan, audio sistemalar ko'rinishi, bar bor mashinaga. Bardirga yangi Damas bo'lsa o'ylab ko'ramiz. Ha, yangi Damas bo'lsa siz berasiz ustiga pulni. Aha. Eshigini chiqardim, nimasini kurcha mana Damas so'ragan akalarimizga birinchi chiqqan Damaslardan 97-yilda ishlab chiqarilgan deyishyapti mana egalari. Yon qismlaridan mashinani ko'rinishlarini. Rashni udari yo'qmi bunda? Amsolda avariya bo'lgan boshqa bunday narsa yo'q, faqat ozroq kraskalar bo'lishi mumkin. Mana yana Damas 2'lardan so'ragilik 2012-yilda ishlab chiqarilgan Damas yon qismlaridan ko'rinishini ko'rib o'tdik. Xo'p. Balona. Balonlari yaxshi, 12'lik diska balonlar, holati normal holatda. Bu yerda saligina yirtilaman debdi. Bu lekin o'zi ko'rinishi yangilik turibdi ekan. Poligimiz bor, chexolamiz bor, bar o'rnatilgan. Audio sistemalarimizni ko'rinishi yurgan 262 000 km tashkil etyapti. Bu yerda hech qanday video registrator yoki mezikar bo'lsa o'rnatilmagan mashinaga. Shunga yo'q. Doimgidek Damas'ni shunga qilishingiz. Poliklarimiz bor, bu yoqda ham orqa qismlarini, ko'rinishlarini ko'rib o'tyapmiz. Xo'p, sidelniklar normal lechexollar bilan ishqilib yomon emas. Yon qismidan mashinani ko'rinishi. Bu yon tarafning ko'rinishlari. Pastida metan o'rnatilgan pastki qismida ko'rib chiqdik yoni. Xo'p, kraskasi qanday ekan, aka? 6 eshikda. Shofer tomonda mi yo'qdami? Shofer tomonda kraska bor, 6 eshikda. Qolgan joyi toza. Motor, korobka zadnimiz. Korobka hech qayerda yo'q. Motor yaqinda qilib chiqilgan. Korochka kamchiligi yo'q mashinani. Olish kerak, minish kerak bo'lgan mashina. Qayerda mashinasi edi? Sharg'unniki. Parter variant yo'llari bormi bunda? O'zi narxi qancha aytasiz? 55 deyman. Aha. 50'ye vermediyiz. 55 ayet yaptınız. Varianti yok mu? Barter geçe bir orta maşinaya. Onu gelmiyor. Fakat nakde satılır. Telefon rakamınız ne çeke? 99'lik. 923. 93-34. Rakamlarına konurakalı boğulan erasla Damas için. Mana yana Damaslardan so'ragan ekanlarimizga 2003-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Yon qismlardan ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Salon ichki qismiga o'tamiz. Kraskalar radnoy hamma joyda. Kraskalarga javob radnoy deyishyapti. Polik chexol yo'q. Aha, bo'ldi. Audio sistemalarimiz. Bu audio sistema ishlamaydimi? Ishlasa kerak, endi ishlaydi. Radio bo'lsa kerakda faqat mana. Radio. 537 000 km masofani bosib o'tgan ekan, salonda o'zgartirishlar, misol uchun, shunga qo'yilmagan mezikar, pezikar video registratorlarimiz yo'q mashinani. Dehqon mashinasi olib sotar emas. Balonlarimiz nechilik? 12'ligimidi? 81 dada. 12'lik diska balonlar. Gaz, propan gaz. Aha. Eshigi chiqardim, nimasini kurcha tushirib qo'yibdi-da. Ha, bildi, bildi. Eshik mashina ko'rsatib turamiz. Mana pastida poligimiz bor. Normal sidenniklar, chexollari hammasi. Nima deyurdi ekanmi? Propan metan, propana. Hozirni ko'ra olamiz. Aha, bo'ldi. Hozir yon qismlaridan ko'rinishini ko'rib turibmiz. Mana yon taraflari. Pastani hozir bir olib sal qisqa joyga. Mana
trapan o'rnatilgan ekan pastida. Xo'p, kraskasi o'zgarishdi. Aka, qayerda mashinasi bu? Bu Sarasyoniki. Sarasyona mashinasi. Ha, Sarasyoniki. Narxini qancha aytishapti? Narxini 46 million deb turibmiz. 8 million savdo bo'lyapti. Bermay turibsiz 38 ga. Variantga kelishadi menga. Variantga yo'q dedi. Faqat naqdga. Telefon raqamlari? Telefon hozir beraman. Sizning telefonni beray, o'z to'g'ri ketdi o'zi. 97lik. 97lik. O'zi. Bu 807 nomerimi. 97lik o'zi o'zi. Ha, topa olaring mayli. Hozir. 518 97lik 151 151 807 151 807 raqamlari. Aha, bo'ldi. Mana mashinaning ko'rinishini ko'rayotgan ekanlar, bemalol qo'ng'iroq qilasizlar. Kraskalariga hamma tarafiga javob, motor hadoy zadim hech qayerda kamchiligi yo'q mashinaning deyishmoqda. Yaqinda, haha. Yangi motor chiqishgan deyapti. Yaqinda hech qayerda biror joyda kamchiligi yo'q. Bemalol telefon qilib kelishaverasizlar. Mana Damas so'ragan akalarimizga, birinchi chiqqan Damaslardan 97-yilda ishlab chiqarilgan deyishyapti. Mana egalari yon qismlaridan mashinani ko'rinishlarini ko'rib o'tdik. Xo'p. Balonlari normalni sistemada turibdi. Deyarli yangilik desa ham bo'ladi. O'zi 12lik diska balonlar. Eshik ochqich qismlarini ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Xorikchamiz bor. Chexolimiz normal. Audio sistemalari ko'rinishi ibar o'rnatilmagan. Yurgani 434 ming kilometrni tashkil etyapti. Tom qismlari ko'rinishlari mana. Mashinada. Xo'p. Orqasi mana avtomobillarning ko'rinishlari. Sizden ile böyle de normalde konatları orka kator oranlarına görünüşü. Hop. Öyle yürüp de. Önce metan. Ettim ki ona metan. Gaz balonla ustana fiyat çıkılgen maşine gel. Yan kısımlarına görünüşleri. Hop, kraskasını sürüşek. Aki bunu kraskas kandıyken? Kraskasi bor, uncha-muncha. Strashni udari yo'qmi? Bunda avtomobilda avariya bo'lgan boshqa bunday narsa yo'q, ha. Faqat ozroq kraskalar bo'lishi mumkin. Qayerda mashinasi? Chorchiniki. Chorchi tumanining mashinasi. Zadniy mos korobka, motorda kamchiliklar bormi? Hech qanday kamchilik yo'q, hech qayerda. Narxi qancha aytdingiz buni? 29. 29 aytasiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 25500. 25500 ga so'radi, bermadingiz. Variantga berasizmi buni? Variantga. Qancha puli bor? Odam misol uchun sizga qo'ng'iroq qilsin variantga deb. 5-10 millionni kutish mumkin biroq. Ha, kutishingiz mumkin. Misol uchun 20-25 puli bo'lsa, qolganini kutib turishingiz mumkin ozroq muddatga. Birorta mashinaga barterchi misol uchun Tico bo'ladimi? 07 bo'ladimi? Almashtirishga yo'q. Faqat naqd yoki ozroq kutmaga tutadi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99 kod bilan. 419 7600 Maylaka savdoz barakasini bersin. Nomerlarni oldiga kelib, qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Shu mashina uchun bemalol. Mana Damas so'ragan ekanlarimizga yangiroqdan 2014-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Xo'p, yon qismlaridan ko'rinishlarini bir safar ko'rib o'tdik mana. Endi qolgan ma'lumotlarga o'tib ketaveramiz. Balonlarimiz yumshoq balonlar taqilgan, balon holatlari normal sistemada turibdi. O'zi balon 12lik diska balonlar taqilgan. Eshik ochqich qismlarini ko'rdik, poligimiz bor, chexolimiz normal, yangi turibdi, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalarimizni ko'rinishi yurgani 125 ming km masofani bosib o'tyapti. Orqa tom qismlari ko'rinishlari. Mijikar registratorlarimiz yo'q mashinada. Orqa qismini ochib ko'rsatsak, orqasida mana. Xo'p, hech qayerida chirib qolmagan yoki boshqa bir narsalar yo'q, normal yangi turibdi mashina. Bir qarashda 2014 deb o'ylamaydi hech kim. Xo'p, orqa qismlari mana. Xo'p, yon tarafidan yana bir ko'rinishlari mashinani. Nima deb yuribdi, ko'ramiz hozir. Mana metan o'rnatilgan tagida 65 talik
Doğum gidek. Hop, kraskas kanday ekan aka? Krella bor aka. Ha, o'ng tarafda. O'ng taraf krellada odroq petnosi bor. Zadni vos, korobka, motor javobi hamma joyida. Aha, hech qayerda kamchiligi yo'q. 60 million aytasiz, qayerda mashinasi bu? Termizdagi. Ha, bugun bermaganingiz bo'ldimi? Bo'ldi, 55 ga bermadingiz. Variantga kelishasizmi aka? Bir oyga yetmay qolgani bo'lsa, kelishsa bo'lar. Birorta mashinaga barterg'acha? Yo'q, yo'q. Qolgani yo'q, barterga yo'q. Telefon raqamingizni aytavering aka. 99 kodi bilan 377 80 22 raqamlariga qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Qolgan ma'lumotlarni akamiz o'zidan olaverasizlar. Mana Damas so'ragan do'stlarimiz uchun 2010 yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Xo'p, yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'ryapmiz mashinani. Endi asta-sekin boshqa narsalarga o'tamiz. Ballonlar yumshoq, ballonlar taqilgan. Valla holati normal. Eshik yopishga qismlarini ko'rib turamiz. Poligimiz bor, chexol normal. Yurgani 343 000 km'ni tashkil etyapti. Nu boshqa o'zgartirishdan bir yerga telefon qo'yadigan qo'yilgan. Audio tizimidan ko'rinishi bor bor aka. Bor yo'q. Bor yo'qmi? Bor o'rnatilmagan. Xo'p, yaxshi. Xo'p, orqasini bitta ko'rsatib o'raylik. Orqa qismlari mana, ko'rinishlari hech qanday chirib qolmagan, chexollari mana aka. Yaxshi chexollardan qo'yilgan ekan. Bu taraflarni ham tay qismlarda chirigan joylar yo'q. Chexollari zo'r, chexollardan normal taqilgan. Yon qismidan ko'rinishlari mashinani. Mana pastida mana metan qo'yilgan. Xo'p. Mana bu taraflaridan ko'rinishi. Kraskasi qanday ekan aka buni? Orqa krellosi kraskasi. Orqa krellosi bor. Qolgan joyi toza. Qolgan joylari toza. Qayerda mashinasi? Angor. Angor. Motor qismi, xadovoy qismi. Motor, xadovoy zadni mos qarafda emas. Ha, hech qayerda kamchiligi yo'q, biror joyda. Narxi qancha aytdingiz aka? Narx 50 deb turibsiz, 50 aytasiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? Bermaganimiz 45 bo'ldi. 45 ga bermadingiz. Variantga kelishsa biladimi bu? Variantga. Faqat narxga. Bartergacha birorta mashinaga? Bartergacha yangi Damas bo'lsa o'ylab ko'ramiz. Ha, yangi Damas bo'lsa siz berasiz sizga pulni. Ha, yaxshi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying unda. 99 dek 544 78 76 raqamlariga qo'ng'iroq qilasizlar. Mana ke mashinamiz ko'rinishlari. Deno mashina bozor ekan hali. Mana Labo so'ragan akalarimiz uchun Damas Labo qilingan variantidan yili 1999 yil. Yon qismlaridan ko'rinishlarini ko'rib o'tdik. Xo'p, bu yon tarafidan ham yaxshilab bitta ko'rsatsak mana balandgina ustaladigan normal. Xavfsiz qilib qo'yilgan 12lik diska ballonlar taqilgan Damas'imizga. Eshik yopishga qismlarini ko'rinishi poligimiz bor, chexolimiz o'zi normalli, bar o'rnatilgan, audio sistemasi Pioneer magnetofonlar yurgani 55286 km'ni tashkil etyapti. Ha, video registratorlarimiz bu, boshqa narsalar yo'q ekan. Nu, keyin tepada qarasizmi? Ko'rinyaptimi videoda ham? Kolonkalar ham anaqa qo'yilgan. Yaxshi chiqarib berish kerak adashmasam. Audio. Xo'p. Yon qismidan mana mashinani ko'rinishi. Xo'p, ichi buni qayerdan ochiladi? Mana bu tarafdan ochiladi ekan, ochib o'tmaymiz. Pastdan o'zini ko'rsatamiz. Mana yonlaridan ko'rinishi tepalari. Xo'p, orqada mana metan ustunasi yaqilingan. Keyin adashmasam qanaqa refor deydi, o'shalarni ham bitta ko'rsataylik mana orqalari. Pastki qismlari. Xo'p. Ha, sizamida aka bu? Ha, mana bu tepaligi qancha qo'yilgan buni? Tepaligi 120. 123 qo'yilgan. Kraska qanday bunda? Kraskasi qanday bunda? Oq. Yo'q, tozami, strashni udarlashni bilmagan degandek. Unda narsa yo'q. Toza deb turgan mashina, ha. Qayerda mashinasi? Oltinsoy ekan. Oltinsoy ekan. Narxi qancha aytdingiz? 55 deb. 55 aytasiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? Bugun bermagan narx 45 ga bo'ldi. 45 so'rashdi, bermay turibsiz. Variantgacha biror. Variantga. Misol 20 yo 30 million puli bor. Kelishsa bo'lar-a telefon qilsak. Ha, biror mashinaga barterga? Ha, unga ham kelishadi. Unga ham kelishsa bo'lar-a. Telefon raqamingizni aytib qo'ying unda. 99 kodi bilan 422 38 36. 422 38 36 raqamlari. Buni keyin zadni mos, korobka, motor hamma tarafi zo'r, kamchiligi yo'q.
Bildekiler telefon qilib qolganini kelisha olaverasizlar.